Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Damas bir obzorlarni boshlab yubordi. Obzorlarimiz bitta-bitta bo'ladi. Xudo xolisa buni buyog'iga pardeshkada bo'lsanglar, hamma yaxshi bo'ladi. Damas birimiz bilan sizni tanishtirib o'tamiz hozir. Aka, yiling nechchi edi buni? 2006. 2006. Xo'p, nech pul deyapsiz buni? 4000. 4000 kami bor. Probegimiz qancha bo'lgan? Ko'rinmayapti. 832 ekan. Aka, suvaylari qanaqa mashinalar? Suvayi butun 10% 15% texnografikalari bor. 10% motor rasxodi yo'q, mos korobka zo'r, yaxshi. Balonlarni ko'rib turibsizlar. Ha, balonlar 4 ta yangi balon qo'ysanglar, chutki bo'lib qoladi mashinamiz. Orqa tomonlari va chok holatlari ko'rishingiz mumkin. Kelinachi 2006. 4000 euro kami bor. Aka, variant bankga chiqadimi bu? Bankga chiqaveradi. Bankga chiqaveradi. Nech puli borga? 2000 puli borga chiqaveradi. 2000 puli borga chiqaveradi mashinamiz. Aka, mashina qayerdiki? Mirovat. Mirovat. Bo'laveradi. Nomeringiz yozib qo'yaylik. Mana uni ham qo'shing, bu bir yo'l 2004. Mos korobka jim Abdurasul.